Doktor, keldiniz mi? Keldim, keldim. Xotinimga nima qildi, doktor? Nima qildi xotinimga? Sizga ikkita xabarim bor. Bittasi yaxshi xabar, bittasi yomon xabar. Qaysi biridan boshlang? Yomonidan boshlang. Yomonidan. Yomon shundaki, xotinizning ikkita oyog'ini ham kesib tashladik. Doktor! İkkita qo'lini ham kesdik. Doktor! Endi ko'tarib yurasiz, umringizni oxirigacha xotiningizga bor, oyligingizni, pullari hammasi xotiningizni dori darmonlarga ketadi. Unaqa demang. Shuncha xabardan keyin yaxshi xabar nima bo'lishi mumkin? Yaxshi xabar shundaki, hazillashdik. Xotiningiz o'ldi. Voy, rahmat, rahmat. Azizlar, keyin boshqa berasiz. Boshqa kelinglar. Albatta kutaman sizlarni.